assalomu alaykum aziz zarnigor Arflem kanalim obunachilari hamda kuzatuvchilari bugun biz bu video orqali Arflem kompaniyasining 2022 yildagi yangi 5 katalogi va katalogimiz bugun mana 4 aprel dushanba kuni boshlandi Mana уje soat kechki soat 2 katalogimiz ishga tushdi va biz saytda ya'ni onlayn rpm.uz saytida zakaz urish jarayonimizda onlayn takliflar hafta takliflari eksklyuziv onlaynlar va shularda kelgan chegirmali mahsulotlar bilan bu video orqali tanishamiz buning uchun mana hozir biz savatchamizda turibmiz ya'ni shaxsan o'zimni shaxsiy kabinetimdaman hozir mana bosh sahifaga o'tib ham ko'rsataman zarnigor muhammadjonova mana bosh sahifadamiz va hozir mana savatchamizda turibmiz va biz savatchamizga katalogimizdan nima kerak bo'lsa zakaz o'rib olib keyin takliflardan yana ko'rib biror nima kerak bo'lsa urishimiz mumkin lekin men hozir hali katalogni ko'rib chiqqanim yo'q zakaz olmoqchi emasman hozircha lekin takliflarda agar yaxshi narxlar ma'qul keladigan narsalar kelgan bo'lsa albatta zakaz uramiz shuning uchun hozir sizlar bu video orqali takliflarda kelgan mahsulotlar bilan tanishamiz buning uchun biz eng pastda o'ng qo'l tomonda keyingisi deb yozilgan zangori yozuvni ustiga bosamiz shunda biz onlayn takliflar onlayn eksklyuziv va hafta takliflarni ko'rishimiz mumkin ko'rib turganinglardek onlayn eksklyuziv takliflarimiz eng boshida maxsus taklif buyurtma uchun faqatgina uz nuqta arfim nuqta com saytida joriy katalog oxiriga qadar amal qilar ekan aynan bu aksiyamiz bizda mitte mapedlar deb nomlangan bolajonlar uchun qurbaqa shaklidagi judayam judayam xushbo'y sounimiz o'n ikki ming besh yuz so'm savatchamiz kelib tushyapti lekin soni cheklangan ekan oz qolgan ekan skladda shuning uchun tez tüge, kunda tugaydi deb ko'rsatilyapti va bir ball bonus ball beryapti promokodi ya'ni promokod deyman mahsulotimizni kodi o'ttiz besh sakkiz yuz o'ttiz sakkiz bundan tashqari xuddi shu mitti mapetlar tish pastasi bolajonlar uchun yigirma uch ming uch yuz so'mdan uch ballga yigirma uch ming uch yuz so'm judayam arzon narx emas lekin o'rtacha narx lekin balli juda yam yigirma uch ming uch yuz so'mga uch ball juda yam arzon tushadi o'ng tomondan chap tomonga surgan holatda qolgan mahsulotlarni ham ko'rib chiqamiz hozir men internet mm, nimamni nima deydi o'zgartirib olaman keyin videoni davom ettiraman chunki menimcha bu nima bilan ishlaolmasak kerak mayli qani o'ini ko'ramiz yana bolajonlar uchun o'yinchoqlar tarixi ya'ni a, multfilm ham sevimli multfilm bolajonlarim rossiyada paytimizda juda ham u paytda multfilmni tushunmasdi lekin shularni disklarini qo'yib berardim juda ham mazza qilib tomosha qilishardi tushunmasa ham va shaxsan o'zim ham bu multfilmni yuz foiz desam yolg'on bo'lmasin bir yetmish foiz ko'rganman o'yinchoqlar tarixi degan multfilmni ruschasini judayam qiziqarli multfilm va aynan o'sha multfilm qahramonlari tushirilgan rasmi tushirilgan shampunimiz hamda sovunimiz sovunimiz 12500 so'm shampunimiz 29600 so'mdan savatchamizga kelib tushyapti xuddi shu o'yinchoqlar tarixi nomli bolajonlar uchun spray, для ya'ni badan uchun 45800 so'mga 5 ball evaziga jardani gold ikonic ikki tomonli qosh uchun qalami <coughs> qalami <coughs> bu yerda temmi aniq yozilmagan bilmadim menimcha qosh uchun qalam bo'lsa kerak 13 ball evaziga bir ming so'mga bu yerda ham xuddi shunday va bundan tashqari Winnie Pooh nomli soch va badan uchun qo'llash mumkin bo'lgan shampunimiz bolajonlar uchun vinnipux o'ttiz ming so'm azizlar onlayn eksklyuziv takliflarimizda nimagadir bolajonlar uchun mahsulotlarimiz juda ham ko'p vinipux sovunimiz o'n 12500 so'mdan juda ham juda ham xushbo'y ifora beruvchi mana bunday chiroyli shakldagi sovunimiz va antika poyga nomli bolajonlarni sevimli multfilmi qahramoni ya'ni mashinani surati tushirilgan judayam xushbo'y o'g'il bolalar uchun shampun 29600 so'm 3 bal evaziga aytib o'tganimdek internetimiz juda ham zo'r ishlamaydi bu yerda ham antika poyga nomli tualet atiri bolajonlar uchun 45800 so'm Xayr seriyasidan bo'yalgan sochlar uchun konditsioner Xayr seriyasidan bo'yalgan sochlar uchun maska Xayr seriyasidan yog'li sochlar uchun quruq shampun Bular narxlari ozgina qimmatlik qiladi lekin shardan gold seriyasidan sharki rumяnalar buni ham narxi ozgina qimmat to'g'risi juda ham sifatli narsa lekin nima desam shaxsan o'zimda bor bundan o'zim xarid qilganman lekin ozroq bo'ladi to'g'risi bu narx shaxsan menga qimmatlik qiladi lekin bir aksiya bo'lganda olganman felol seriyasidan ilhomlantiruvchi sovun o'n yetti ming 2 ikki ball sovunimizni narxi qimmat bu yerda ham xuddi shunday sovun mana shu atani kutayotgandim lekin judayam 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 qimmat kelibdi ikki yuz sakson besh ming bo'lganda judayam zo'r bo'lardi lekin bu narxga xarid qilmayman aynan takliflarda ko'rib qo'lygandim lekin narxini bilmagandim qimmat kelibdi ming afsus jardani gold seriyasidan makyaj a, jardani gold seriyasidan tuzatuvchi makyaj osti bazasi 200 yuz ming so'mga bu ham juda ham qimmat to'g'ri jardani gold seriyasidan lekin juda ham kichkina narsa 200 yuz ming so'mga o'rtacha nima deydi xullas bizga qimmatlik qiladi hay seriyasidan quruq va shikastlangan sochlar uchun shampun 250 ml ellik millilitr hajmda ellik ming so'm kremni taqsimlovchi no, moykalam ellik to'qqiz ming uch yuz so'm yuz niqobini qo'llash uchun ko'rakcha ellik to'qqiz ming uch yuz so'm ha bu yerda hmm, kremni qo'llash uchun ko'rakcha o'ttiz bir ming to'rt yuz so'm erkaklarni sevimli a, tualet atiri exsayt dima belan ikki yuz ming olti yuz so'mdan savatchamiz kelib tushyapti katalog narxini hisoblaydigan bo'lsak ikki yuz yigirma ming to'qqiz yuz so'mga to'g'ri keladi bu yerda ham jardanin gold шариковый румянalari um, judayam chiroyli ranglar ekan bu yerda ozgina arzonroq ekan la organik choy daraxti va laymli um, tonigi va maskasi bu yerda kremi Ava brand Valarie Moment seriyasının attra 184900. Yaxşı narx. Be Happy Il Home Andruci duş üçün gel 29600 sm. Pure Skin seriyasdan 100 ni yeniləvici, yəni abnəlayışı 100 üçün scrub 36800 smdan səvəçəmizə kəlib çıyıb. Şey bananli lave necher seriyasidan quruq sochlar uchun maska 12500 ikki ming besh yuz so'm bir martalik avokadoli barcha turdagi sochlar uchun maska o'n ikki ming besh yuz so'm bu yerda lave neher seriyasidan mangoli bo'yalgan sochlar uchun maska o'n ming hayz seriyasidan quruq va shikastlangan sochlar uchun shampun katta hajmda 400 ml millilitrli yetmish yetti ming uch yuz so'm <coughs> essenzia seriyasidan uchtasi bitta ya'ni yuvish tozalash xullas namlantirish 3 ta funksiyani bajaruvchi mahsulotimiz o'ttiz to'rt so'mdan sovunimiz o'n olti ming yuz so'mdan sifatli sovun va bu yerda chaqaloqlarni tug'ilgan kunidan boshlab qo'llashimiz mumkin bo'lgan bbo seriyasi mahsulotlari ya'ni bbo ko'p funksiyali bolalar baljami sakson ming to'qqiz yuz so'm bbo bolalar badan uchun moya yuz ming yetti yuz so'mdan savatchamizga kelib tushyapti bolalar uchun taglik kremi sakson ming to'qqiz yuz so'm va bolalar uchun taglik osti terisi uchun bu yerda oalik taglik osti yersi uchun nima ekan bu masla ekanmi nimadir yozilmagan yuz ming yetti yuz so'mdan savatchamiz kelib tushyapti qotib qoldimi nima bo'ldi valari forever attoliksua 80, hmm, Mask. Aa, 54, 800, hmm, bir so'mdan hayr seriyasidan koruq va shikastlangan sochlar uchun maska konditsioner ellik to'rt ming so'mdan bu yerda ham xuddi shu qoruq va shikastlangan sochlar uchun maska yetmish yetti ming to'qqiz yuz so'm shikastlangan sochlar uchun yog' bu yerda 96200 olti so'm onlayn eksklyuziv mahsulotlarimiz hozircha shular ekan endi onlayn takliflarni ko'rib chiqamiz odatda постоянно <coughs> onлайn takliflarda shu birinchi ko'rinishda mana shu mahsulotlar turadi va ko'p ham men ahamiyat bermayman bularga onlayn taklifga chunki eng boshida ayan shular turadi hozir ha, qani ko'rib chiqamiz o'zgarganmi yo'qmi bizda shaxsan meni qiziqtiradigan mahsulotlar bo'lsa gapirib o'taman bo'lmasa shunchaki ko'rsataman jardany gold pomadasi zevan pomadasi bu yerda ham zevan pomadalari ellik ikki ming so'mdan <coughs> menimcha onlayn takliflarimiz o'zgarmagan euskin seriyasidan konsilyer ellik to'qqiz ming jardany gold seriyasidan baxmal nigoh nomli ko'z qalami ellik to'qqiz ming <coughs> so'm tanal krem 89 to'qqiz ming zevandan erkaklar uchun soqol olish ah, geli bo'lsa kerak 43 uch ming so'm menimcha bu onlayn takliflarimiz o'zgarmagan tanal krem aynan mana shu tanal kremimiz judayam xaridorga tanal krem aynan mana shu tanal kremimiz shak sovg'a sifatida kelar edi avval lekin kelmay qo'ydi lekin bu tanal kremni hozirgacha so'rashadi vy <mimly>, ming bor uzr azizlar hmm, tungi soat bo'lgani uchun ozgina uyqu tortyapti bu yerda deva seriyasidan губный pomadamiz va sublim nathur endi yani qanday o'qiladi bilmayman shaxsan o'zim hozir shu atirdan ishlatyapman to'g'risi <coughs> парфyюмерniy atir парфюмерный вода aynan shu şu xuddi shunisini ishlatyapman hidi juda yam yoqimli lekin o'tkir emas unaqa o'tkir atir emas men odatda o'tkir atir ishlatganman doimiy o'tkir atir ishlataman lekin buni ochib ko'rgan edim uncha ham o'tkir emas ekan atirlarim hamma hm hammasic qolganini ishlatmay qo'ydim va bu atiridi hidi juda yam xushbo'y lekin bilmadim men odatlanib qolganman atir sepkanimda qayerga mashinaga chiqsam mashinada mahalladan o'tsam mahalladagilarni gapirishiga atiri qanaqa qanaqa atir sepdiz hidi zo'r ekan degan gap so'zlarga o'rganganman chunki o'zim reklama uncha makiyaj xohlamaganim uchun uncha makiyajga usta bo'lmaganim uchun asosan shu atirni yaxshisini sepib atirni ko'proq sotaman Ha, <safe> lekin bu atirni hech kim hech nima demadi shu de. meni yuragim siqib qo'ydi chunki yaxshigina qimmatgina atir парфюмерный lekin shaxsan o'zim juda ham o'zimni yaxshi his qilyapman juda ham o'zimga xushbo'y bo'lib hidi o'zimga kelib turibdi ko'rishgan odamlarim masalan yaqinroq kelib ko'rishgan odamlarim atirni hidini qanaqa desam yaxshi deyishyapti lekin avval enigma possess lusia bright aura yani, yana nima sepganman Xo'la shunga o'xshagan atirlar ishlatgan paytimda laohun la, ishlatdim yaqinda o'shanda sepganimda hamma qaytib qaytib so'rab qaytib qaytib olishdi işte. shu narsalarni o'zim sepkandan keyin juda ham ko'p sotdim lekin <coughs> bu atirni ishlatayotganimga bilmadim ro'za uchun ro'za bo'lgani uchun ham lekin ro'zadan oldin ham sepkandim. uncha ham ko'p sepmayapman avvalgi sepishimga nisbatan sal kamaytirganman endi ro'za ramazon ulg'aygan kunlaria o'tkir atir ham sepish ham noto'g'ri deb o'ylayman shu uchun hidi juda yam yoqimli juda yam yaxshi shaxsan menga juda ham yoqyapti lekin o'zimha his qilyapman unaqa unchalik ham odamlarga sezilmayapti shunisidan xavotirga tushdim nimagadir bu atir shunday qimmat bo'lishiga qaramay shunday nima deydi parfyumerniy bo'lishiga qaramay odamlar unchalik ham ahamiyat berishmayapti jardani gold seriyasidan tush ostidan qo'llaniladigan gel yetmish to'qqiz ming so'm zivan seriyasidan qovoqlar uchun tin bir donasi o'ttiz to'rt ming so'm bu yerda ham xuddi shunday o'ttiz ming so'mdan va bir dona mana shu tenni joylash uchun paletkasi 26 olti ming so'm zevandan koshlar uchun tush 50 ming so'm koshlar uchun qalam zevandan 55 besh ming so'm ikki tomonli konsilyerlar zevan seriyasidan 59 to'qqiz ming so'm 61 bir ming so'm tanal asos yigirma yetmish besh ming so'm noviy seriyasidan yuzni tiklovchi matoli nikob ya'ni maska qirq sakkiz yarim ming bu yerda oyoqni namlantiruvchi vosita ellik yetti ming besh yuz so'm optima seriyasidan buster oziqlantiruvchi yuz uchun oltmish so'm zevandan makiyajni mustahkamlovchi sprey 81 ming so'm juda ham yaxshi makiyaj ushlaydi lekin juda ham oz narsa juda ham kichkina mahsulot to'g'risi 81 ming so'mga menimcha ha, bo'lmaydi shaxsan men mi? olmayman zevan seriyasidan ko'z qovoqlar uchun kansilyer voy ming bor uzr so'rayman azizlar nimagadir uyqu torttirasa zevan seriyasidan qovoqlar uchun ten подводка bu yerda ham tenlar zevan seriyasidan bu yerda optima terini yangilovchi yuz busteri zevandan губный pomada elo seriyasidan soch uchun ko'pikli konditsioner signetur shu atiri haqida ham ozgina gapirmoqchiman endi kimga qanaqa bilmadim hmm, aga a'zo bo'lganimga ikki yildan oshdi lekin biron marta signetur atirini sotmaganman ochig aytaman bir marta shu yaqinda onlayn takliflarda super narxda bir qancha ming so'm xullas katalog narxi ikki yuz mingga yaqin ichki narxi bizni qo'limizga mana hozir mana shu ikki yuz o'n besh ming ham bizni savatchamizga kelib tushadigan narxi xuddi shunaqa chegirmalik naqxda kelganda olgandim bir qo'shnim chiqdi atir so'rab oilaviy chiqishdi endi hammasi bir narsalar olishdi shu o'g'li ham atir oldi o'sha o'g'liga atir tanlash anaqa bo'ldi muammo bo'ldi shu paytda endi nima deydi yaxshi klient edi shart ochib tashladim bitta ikkita atirni so'ragandim mayli endi baribir hidini o'zi aslida hech qachon atirlarni ochib sotmayman men xullas shu signetur atirga ham ko'p ishon ishoniordimda o'zimdan nima desam avval sotmaganman lekin ko'pchilik so'ragan lekin sotmaganman shu uchun bu atir bu atir bu bu atir deb uni buni so'radi keyin men o'zim shu ech sotmaganligim uchun shuni shu şu, bolaga sotay debmanda ochib yubordim xullas atirni lekin shokka tushdim atirni ochib yuborib bilmadim срогиga hmm, hozir endi hozir sizlarga gapiryotib срог esimga kelib qoldi просрочныйmi ya'ni сроги o'tganmi uni shuni bilmadim va atirni ochganimda sepganimda bilmayman o'zi meni uyimdan parfumeriya turgani uchun qanaqadir oz bo'lsa ham xushbo'y hid kelib turadi lekin hech qanaqa hid yo'q stressga tushib qoldim mana shu vaziyatda undan oldin ikkita uchta atirni ochdik hidlarini bildik bunimiz bilmay qolgan emas chunki bittamizki bilmay qolsak ham bittamiz bilishimiz kerak besh kishi olti kishi o'tiribmiz hech kim bu atirni hidini sezmadi shaxsan o'zim ham sezmadim umuman sezmadim Umuma hidini hech qanaqa даже spirt hidi ham kelmadi hayron bo'ldim bu chegirmada chiqqan menimcha просрочный bo'lib qolgan bo'lsa chegirmaga qo'yib yubordim bu kompaniya qani men boshimi aylanib buni oldim dedim xullas o'sha paytda qo'limga sepildi ustimga sepildi keyin kechqurun специально sepib yotdim qanin u ancha paytdan keyin mana shunaqa kechki soat ikki uchlarda uyquga yotar payt sepib yotdim <laughs> qani uyquga yotar paytim burnim juda yaxshi ishlaydi har <laughs> xil hidlardan forig' <laughs> bo'lgan paytim bo'ladi sepdim hech nimani sezmadim xoh ishoninglar xoh ishonmanglar hech qanaqa hid yo'q aytib o'tganimdek даже odekalonni hidi ham yo'qda o'shat hozir turibdi bilmayman endi agar hidi kelib qolmagan bo'lsa o'sha ochib tashlagan bo'yim o'sha karobkasi turibdi hali ushlaganim ham yo'q yana bir ochib ko'rishim kerak bilmayman nima bo'lgan xuvotirga lekin bir yuz sakson mingga kuydim xolos shu <laughs> uchun hech kimga st olishni tavsiya bermayman bilmayman nimaga bilmayman menga nimaga bunaqa popal bo'ldi lekin kompaniyadan olganman masalan direktorimdan olgan bo'lsam yoki biron kimdan olib turgan bo'lsam sheriklarimdan olgan bo'lganimda balki ko'chadan olib vaqti bemahal zakaz tushgan bo'lsa olib qo'ygan bo'lsa keyin men so'rasam bergandir deb o'ylardim lekin men buni o'zimni nomimga o'zim zakaz qilib qo'lganman hayronman xullas xullas signetur zakaz olsanglar ursanglar ehtiyot bo'linglar xullas buni aytishimdan sababi shu xolos zevan seriyasidan beshtasi bitta губный помаdamiz judayam chiroyli rangi Buyurda, ham, hundi, shundi, seriasi, lekin, Yo, bu yerda ham xuddi shunday zevan seriyasi pomadalar lekin bunlari boshqa shuni aytib o'tay yaxshilab ahamiyat beringlar yo'q bu bir xil ekan bir xil ekan ming bor uzr mana bunisi boshqa deb o'ylagandim lekin men xohlagan chiroyli rang ekan lekin hammasi bir xil ekan boshqa chiroq deb o'ylagandim elo seriyasidan soch uchun konditsioner oltmish ikki ming so'm soch uchun maska yetmish uch ming yetti yuz so'm lablar uchun kremli lab bo'yog'i yigirma to'rt ming o'ttiz ikki mingdan o'ttiz besh mingdan zivandan жидкий помада ankalordan ko'zlar uchun va lablar uchun stik yigirma sakkiz ming yetti yuz so'm bu yerda ham ko'zlar uchun va lablar uchun stiklar ikki xil rangda bir tomoni ko'z uchun bir tomoni lab uchun yigirma sakkiz ming yetti yuz so'mdan judayam chiroyli gold seriyasidan ko'z qovoqlari uchun ten 120 yuz so'm bu yerda ham mana mana shu tenlarimiz ham qulay xohlagan bitta rangingizni olishingiz mumkin yigirma sakkiz so'mga ankalordan lab bo'yog'i juda ham yigirma uch ming so'mga 3 ball tirnoq laklari yigirma mingdan ankalor seriyasidan o seriyasidan lablar uchun kalam 24200 so'm lab boyog'i yigirma so'm bu qalamlarni tavsiya bermayman 38000 sakkiz minga emas daje sakkiz mingga ham tavsiya bermayman ochiq aytaman zevan seriyasidan ромяно 110000 so'm jerdan gold seriyasidan губный pomada 61000. bular ham mana chiroyli ranglar 61000 dan. bu konturni ham lablar uchun tavsiya bermayman judayam nozik qalamlar shvet spa salon mahsuloti qizdiruvchi yuz niqobi o'ttiz besh ming so'm to'g'ri bu mahsulot judayam sifatli mahsulot lekin ayni hozirgi vaqtda bu mahsulot menimcha mumkin emas chunki hozir rossiya yuzimiz quyosh oladigan payti va bunaqa paytda qizdiruvchi yuz niqoblarni ishlatish mumkin emas ko'z uchun qalam yigirma olti ming internetimiz yani kaldı mı? Yoga, 000. 000. yana ishlamay qoldimi lab buyog'i 21500 bir ming besh yuz lakimiz o'n to'qqiz laklarimiz o'n to'qqiz ming yigirma bir zivandan laklarimiz qirq dan yana laklar zevandan judayam yяркий yarki chiroyli ranglar mana xohlagan rangingizdan olishlar mumkin zevandan suyuq jilovsiz lab oyog'i 62 ikki ming oltmish dan. qosh uchun ustara to'plami 38 sakkiz ming tenlarimiz ochiq rang xohlovchilarga bu yerda жидкийенlarimiz oltmish ming ikki so'mdan ayollar uchun sog'a bob o'ram qirq ming erkaklar uchun paypoqlar sovg'a to'plami qir yetmish ming yuz so'm krujhka sakson to'qqiz ming flem bo'yant tualet atra erkaklar uchun ikki <coughs> ming qimmat zevandan ko'zlar uchun qalam <coughs> mana shu qalamimiz o'n <coughs> to'qqiz mingdan kelganda rossa zakaz urdim rossa zakaz urdim kelmadi judayam sifatli qalam гель для mana уже kunlar isib mana гель для s narxlarini ko'ringlar endi 29600 so'mdan super o'n to'qqiz mingdan ham o'n sakkiz mingdan ham keldi aynan mana shu gel dushimiz chunki bu muzlatuvchi effekt beruvchi гель для mana yozib qo'ygan сезонный kolleksiya Ice pops deb qo'ygan ya'ni mh, ice degani bilasizlar de muz degani xullas muzlatuvchi effekt beruvchi губный помада lak pastdagi aksiyalarga shoshib ketib qolyapman laklar губный помаdalar lak yana губный помада vau klad femi wekend ikki yuz yetmish do'llar ming mana shuni bitta skrinshot qilib qo'yaman chunki judayam bua so'raganlar ko'p narxiga ishonishmaydi axullas shunaqa eloes shampuni ta'sirchan teri uchun yuz kremi eloe sochlarni himoya qiluvchi yog'i zevandan lablarga hajm beruvchi balzam 48 sakkiz ming zevandan губный помада ellik ming miss charming badan spreyi 65 besh censetional Sins, Sins, ellik sakkiz ming to'rt yuz so'm judayam xushbo'y laklar yana bu yerda va nihoyat tugabdi zevandan lab bo'yog'i oltmish ikki ming so'm mana shu narsaga juda ham shoshilib shoshilib o'tdim judayam zo'r narxda vau wow. to'rtinchidan o'ninchi aprelgacha deyapti oltmish sakkiz foizli chegirmalar bir ikki uch to'rt besh menimcha yana mahsulotlar bormi bu yerda to'rtinchi apreldan oltmish sakkiz foizga chegirma deyapti atir bizga kerak emas kremi lekin super narxda kremlarimiz sakson besh mingdan kelayotgundi hozir o'tkazib ko'ramiz o'tmayapti nimagadir menimcha boshqa aksiya yo'qqa o'xshaydi hozir buni o'chirib yuborib turaman chunki internetim ishlamay qoldimi judayam super narx hozir hmm. ochib olsam boshqa narsalar ham bor ekan значит bor ekan filaut bo'shashtiruvchi tualet atiri ayollar uchun yetmish bir ming divayn eksklyuziv parfyumerniy atirimiz badan kremi to'g'ri bundan buyog'i kunlar isib badan kremlar judayam kam ishlatiladi chunki isib terlaganimizda kremlarimiz ko'p ham badanimizga xush yoqavermaydi chunki achilib yetmish foiz odamlarda bili ia chilib chilib bo'lib qoladi kremlar chunki yog'li terilarga vобще yozda bo'lmaydi kremlar o'sha uchun ham menimcha aksiya bo'lyapti ellik to'rt ming sakkiz yuz so'mdan qish faslida polniy sakson yetti ming sakson ikki mingdan sotdik oldik ilojimiz yo'q chunki qish faslida badanlarimiz oziqlanish kerak quruqshaydi shunga o'xshash muammolarni bartaraf qilish uchun bu kremlar bizga kerak endi bundan buyog'i sekin sekin narx tushsa kerak chunki bu mahsulotga уже yozda talab kamroq bo'ladi lekin baribir парfyumмеrniy divayn eksklyuziv shuig uchun bundan xarid qilamiz avval qolganini ko'rib chiqaylik vencher Beyond erkaklar atiri bir yuz ikki ming уже mana <laughs> ko'rib turganinglardek vitta car гль для душ yigirma uch so'mdan kerak bo'lsa o'n besh kelgan bular уже mana sezon kelyapti ya'ni yoz bahor kunlar isigan sari gел для дуsarga talab katta bo'ladi shunin uchun mana bahosi mana уже kerak bo'lsa 14 to'rt mingdan ham kelgan mana 10 ming so'm уже qimmatlagan o'sha payt olib bosib qo'yish kerak edi bu yerda ha, tender ke seriyasidan yumshatuvchi vositalar bittasi yalpiz moyi iforini beruvchi a, yalpiz moyidan maxsus tayyorlangan yumshatuvchi vosita bittasi ekvador atirguli moyi maxsus yumshatuvchi balzam 19 to'qqiz ming so'mdan Вау, wow, mana vitakar sovunlari o'n bir ming olti yuz so'mdan laveneter savuni judayam zo'r sovun bu o'n sakkiz ming so'm lekin jucha qimmat balzam o'n to'qqiz ming vitakar o'n bir ming oh. vitakar yigirma uch ming balzam o'n ikki yarim ming vo bu yerda adashmovchilik bo'lganmi super narx asir ta'sirchan teri uchun soqol olish ko'pigi yigirma olti ming so'm atigi judayam zo'r ikkita menda hozircha bor mayli armonda qolmaylik bitta urib qo'yamiz sovunlarimiz o'n yetti mingdan o'n mingdan ya'ni boshqa narsa qolmabdi to'g'risi hozir orqaga qaytamiz o'ttiz ikki nol o'n olti <coughs> biz kodini ko'rib olamiz va bu yerdan urmaymiz zakazni 32 <laughs> ikki nol eslab qolamiz hozir bu yerda boshqa telefonga yozib qo'yaman prosto telefonga 32 ikki nol chunki ertaga e, hozir savatchida заказ uramiz bu yerdan ursak ertaga davom mm, ettirmoqchi bo'lsak o'chib ketib qoladi mana divaynni ham narxi qirq bir besh yuz qirq yetti qirq bir besh yuz qirq yetti hafta takliflari menimcha bu yerda yo'q to'rtinchidan o'ninchigacha deyapti to'rt besh olti yetti sakkiz to'qqiz o'n balki shudir hafta taklifi lekin hafta takliflari deb berilmayapti odatda ta hafta takliflari duyshanba kuni ishga tushadi balki shudur shudir hisoblasangiz haftaga to'g'ri kelyapti lekin bilmadim balki yana hafta takliflari tushib qolishi mumkin bu yerda kataloglarni olishimiz mumkin va biz hozir savatchiga o'tib olamiz qirq bir besh yuz qirq yetti qaytamiz mana bu yuqoriga bosamiz shoshilinch buyurtmadigan yerga qirq bir vau wow, esimdan chiqdi besh yuz qirq yettimidi ha to'g'ri ekan qirq bir mana biz agar takliflardan zakaz urib qo'ysak mana hozir kremni urib qo'yamiz chunki kremimiz tugab qolish ehtimoli bor va uje tugaydi deb chiqyapti tez kunda tugaydi yaxshiyamki tez kunda deb chiqyapti ujе tugadi deb chiqmayapti 5 ta uramiz chunki juda ham yaxshi narxda kelyapti endi bizni qo'limizga mana beshtasi ikki yuz yetmish to'rt ming kelib tushyapti endi bu yerga penani kiritamiz o'ttiz ikki nol o'n olti penamiz ham agar to'g'ri berilgan bo'lsa narxi judayam super narx mana juda yam super narx 26 olti ming so'mdan iloji bo'lsa ko'proq urib qo'yish kerak yigirma to'qqiz mingga to'g'ri keladi shunda endi lekin bir qator katalogni ham ko'rishimiz kerak chunki hozir beshta qilib ko'raylik qani nima bo'ladi ha mayli beshta qilib ko'raylik bizni mana oltinchi katalogimiz tushdi keyingisiga o'tib ko'ramizda men hozir yarim kechasi endi katalog varoglagim kelmayapti a bu yerda mana bu aksiya ham paydo bo'ldi ya'ni katalogimizda shunday imkoniyat borki mana hoziroda yo'q edi chunki biz zakaz urmagan dik ma'lum bir summada nechi puldur nec ham nechi puldurga ham zakaz ursak qanchadir summada zakaz ursak biz eklad tojurs yoki eklad amur ayollar atirini nima deydi maxsus narxda olishimiz mumkin bo'lardi va hozir biz eklad tojus bor mayli bitta eklad amur o'ttiz besh olti qirq to'qqiz uramiz chunki eklat amirimiz tugagan qo'shil endi o'ttiz besh olti yuz qirq to'qqiz mana qo'shildi savachchamizga qaytib olamiz mana beshta pena ta krem va qani mana eklat amirimiz qo'shildi va biz 60 ball urishimiz kerak edi 60 ball ursak keyin shagimiz tushar edi bizda hozir 67 yetti ball bo'lib ketdi ya'ni mana shagimizga 5 ball bergan bizni 2 ball oshib ketyapti Ha, penamizni o'chirsak 3 ball o'chib ketib borar ekan. mana bu eng pastdagi strekani bosib bizga necha pul bonus keshbe berilganini bilib olamiz bizga o'tgan safar birinchi zakazimizdan 59.533 to'qqiz ming besh yuz o'ttiz uch so'm keshbek berilibdi endi yani biz bundan hozir bitta penani o'chirishimiz kerak bitta penani o'chirsak nima bo'ladi ballimiz pasayib ketib qoladi shung uchun hozir bu yerdan izlaymiz qayerda edi u shu yerdamidi da... bizga bir ballik narsa kerak chunki bitta penamizni o'chirib bir, bir ballik narsa urishimiz kerak aslida katalogdan ham narsa urishim kerak edi 12 ikki ming so'm bizga bir balga qimmatlik qiladi bu yerda o'n yetti mingib o'n ming so'mlik savunlarimiz bo'lardi shu maskadan bitta olib ko'rsammi vay savunlarni yo'qotib qo'ydim Sonlar qayerda edi ha xullas hozir videoni to'xtatamanda chunki videoni davom ettirishim kerak yo'lkira evaziga beriladigan narsalarni ham sizlar bilan shu video orqali ko'rishimiz kerak shuin uchun hozircha 2 minutga katalog varog'lab olaman chunki zakazni bir yo'l yopib qo'ymoqchiman krem tugab qolmasdan ikki daqiqadan so'ng videoni davom ettiraman azizlar ming bor uzr katalogni varaqlagunimgacha video to'xtab qolibdi shui uchun hozir bu videoni qo'shimcha qilib montaj qilinadi lekin ozgina gapirgan joylarim videoga olinmay qolibdi <coughs> bu yerda biz katalogimizni so'nggi varoqlarida berilgan aksiyani ko'rib ko'rmoqchimiz ya'ni bitta kol krem bitta gel для дуs va bitta zubnoy паста ya'ni tish pastasini biz oltmish sakkiz ming to'qqiz yuz so'mga olishimiz mumkin degan chegirma narx berilgan oltmish sakkiz ming to'qqiz yuzga bitta ko'l krem bitta gel dosh bitta tish pastasi olishimiz mumkin va biz bundan mana bitta co'l krem tanladik ko'rib turganinglardek yigirma uch ming uch yuz so'mga discover seriyasidan gollivud orzusi gel tanladik va biz tish pastasidan ham освужающий ya'ni soflashtiruvchi tish pastasini qirq to'rt to'qqiz yuz ellik ikki kodi ostidagi zubной pastamizni tanlaymiz mana shunda hozir ahamiyat beringlar gel dushimiz yigirma besh ming yuz so'm A, ko'l kremimiz yigirma uch ming uch yuz so'm turibdi va biz hozir tish pastasini kiritganimizda bularni narxi o'zgarishi kerak mana tish pastasini kodini kiritib oldik shunda bizdan narx o'zgarish kerak chunki mana <coughs> ko'rib turganingizdek narximiz o'zgardi qo'l kremimiz 23300 uch ming so'm edi o'n so'm bo'ldi ichki narxi nima deydi gеl для 25100 yigirma besh ming so'm edi yigirma uch so'm bo'ldi va tish pastasi ha o'ttiz ikki so'mga kelish kerak edi katalog narxidan hisoblaganimizda yigirma ikki so'mga keldi mana yani uchalasini olganimiz uchun biz anchagina pul tejadik yigirma ikki bo'lsa bo'ldi, o'n ming so'm bunda bir yarim ming so'm bunda yetti so'm ekan, shunaqa bir o'n besh ming so'mchao'n o'n so'mga yaqin pul tejab qolibmiz uchalasini olganimiz uchun va bizda yetmish to'rt ball bo'lib ketdi va bundan tashqari bizda yana bitta katalogimizda aksiya bor hozir <coughs> ochib olay sovunlarimiz ya'ni um, hozir sovunlarni <coughs> yangi gel sovunlarini bir dona olsak yigirma besh ming to'qqiz yuz so'mdan ko'proq olsak arzonroq naqda olish imkoniyati berilgan ya'ni biz hozir shuni ham tekshirib ko'ramiz o'ttiz 39, to'qqiz uch yuz to'qson yetti meni sevimli sovunim menga aynan mana shunisi yoqadi va qizil yoqadi qolganlaridan <coughs> urib o'tirmayman chunki vaqt ketkazmayman um, bunisi nechinchi raqamli ekan birinchi raqamli o'ttiz 39, to'qqiz uch yuz to'qson bir ekan qolganlarini hidlari shaxsan menga yoqmadi shu uchun urib o'tirmayman bitta ikkita uchta to'rttagacha olsangiz yigirma uch üç, ming uch yuz so'mdan olasiz mana hozir ko'rsataman yo'q siyox rangi urilib qoldi tushunmadim menga qizili kerak edi siyoq rang urilib qoldi bu yerda menimcha xatolik ketgan yo'q xatolik ketmagan anaqasi buyoqda ekan ming bor uzr 39 425 to'rt birincisini yigirma besh ekan birinchisini ko'ribman ha siyoh rangini hidi umuman yoqmagan edi urilib qoldi mayli hozir yana bittasidan ham uramiz o'ttiz to'qqiz uch yuz yetmish sakkiz hozir sizlarga shunchaki hammasidan urib ko'rsataman bittadan keyingisi o'ttiz to'qqiz o'ttiz <coughs> to'qqiz to'rt hozir to'rt yozib olaman lekin kiritmay turib sizlarga bir narxni ko'rsataman mana skent moment ma seriyasidan yangi sovnalarimiz mana 25900 so'mdan katalogimizda cho'rni naxda ya'ni chegirmasiz narxda 3 baldan beryapti lekin biz 59.900 to'qqiz so'mga ya'ni oltmish mingga har <laughs> birini o'n ikki mingdan olgan bo'lamiz shunda oltmish mingga ta olishimiz mumkin mana hozir <laughs> mana shu oxirgisini ham kodini kiritsak beshala sovundan bitidan bo'ladi hammasidan yangi turidan mana o'tkazib yubormang deb chiqyapti ya'ni biz hozir to'rtta <laughs> olganimiz uchun o'tkazib yubormang deb chiqyapti mana уже mana 5 ta oldik mana sovunlarimizni narxi 23300 uch ming uch so'mdan ga o'zgardi mana yani ko'rib turganinglardek o'zgardi oz agar biz o'sha tagacha olganimizda narxini 23000 dan olgan bo'lardik endi mana shaglarimiz tushdi eklatamurimiz tushdi shu eklatamurni o'chirib yuborsammi deb o'tiribman hozir 17 yetti ekan 20 ball o'chganda 59 to'qqiz ball bo'lib qolardi o'n yetti o'chirib olsam, nechchi ball qoladi shunda 10 ball o'chirsam 69 to'qqiz ball qoladi 62 ikki bal qolar ekan ozgina noto'g'ri bo'larkanda ha hozir sonlarimiz qolsin mayli pinamizni kamaytiramiz penamiz soni juda yam ko'payib ketdi beshta penani sotish muammo emas juda yam arzon kelganu lekin hmm. bitta kremimizni ham o'chiramiz shunda <coughs> menimcha normadagi nima bo'lsa kerak nima deydi bal 67 yetti ball yana baribir oltmish yetti ball bo'lib qoldi avval ham oltmish yetti bal edi hayronman nima o'zgarmadi bu savonlarimiz ham bittadan bo'ldi aksiyamiz ham bittadan bo'ldi lekin bu aksiyamiz ham unaqa xursand qiladigan emas chunki bizda tish pastasi bor ko'l kremlarimiz xullas video cho'zilib ketdi keyingisiga o'tamiz yanayam keyingisiga o'tamiz chunki biz yo'lkira evaziga nima olishimiz mumkinligini ko'rishimiz kerak video oxirida mana ko'rib turibsizlar yetkazib berish oldinga yetkazib berish Amur temur yemu pochtani manzili ya'ni Amur temur ko'chasi 11. birinchi uy andijonskiy область andijon va yetkazib berish narxi yigirma ming so'm ya'ni biz pochtani o'zidan olamiz va biz yigirma ming so'm to'lamaslik uchun mahsulotlardan birini olishimiz mumkin mana bu sariq yozuvni ustidagi mahsulotlarni tanlash deganni bosamiz va yo'l yo'lkira evaziga nimalar olishimiz mumkinligini mana ko'rib chiqamiz col krem qirq ming to'rt yuz so'mdan shardani goldman shark dezodranti qirq to'rt ming so'mdan zevan seriyasidan super jilosiz lab bo'yog'i o'ttiz to'qqiz ming so'mdan lavhe seriyasidan kokoso va kovulli dush geli qirq olti so'm bu yerda ham xuddi shunday dush geli qirq olti optimasdan pigmentatsiyaga qarshi tonik ankalordan qalam bularni hech biri narxi bizga to'g'ri kelmaydi Booster perchatka bular bizga kerak emas lekin mana bu qalam губный pomada bizga to'g'ri keladi lekin hozir ko'ramiz yana qolganlarini lastin you oyoq spray o'ttiz to'qqiz ming so'mga lab bo'yog'i dushь ellik bir ming so'mga коричневый rang ekan ahamiyat beringlar qalam губный pomada o'ttiz to'qqiz mingga bir yetti minga lak sakson mingga emberelikser mini atira spreyi qosh uchun dosh oltmish uch ming moloko mеd ko'l krem oyoq spreyi yetmish ikki ming lavi katta hajmdagi gel dosh to'qson yetti bu ham katta gel dosh yetmish uch shampun quruq sochlar uchun yetmish uch ming so'm katta hajmda jardani gold tushi kipriklarni uzaytiruvchi va parvarishlovchi bir yuz uch ming so'm hayr seriyasidan soch turmagini ushlovchi uç, lak sakson besh ming so'm lab uchun bo'yoqlar 49 to'qqiz ming so'mdan olsak arziydi shularni chunki 20 ming so'mga olsak 30 ming so'mga pomada kelgan bo'ladi yana ko'ramiz tana hmm, asos buster lab bo'yoqlari smozi tamam ekan xullas biz hozircha zakazimizni yopmaymiz chunki balki hafta takliflari kelib qolishi mumkin lekin mana ko'rib turganinglardek sizlar bemalol yo'l yo'lkira evaziga xohlagan narsanglarni olishinglar mumkin azizlar shu bilan videoymiz tamom keyingi videolarda ko'rishguncha xayr doimo sog' bo'linglar videomiz judayam cho'zilib ketdi shu uchun oldindan uzr so'rayman